Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan 1-iyuldan 1-avgustga qadar yurtimizda o'qituvchi va murabbiylar salomatligi oyligi aksiyasi o'tkazilmoqda. Poytaxtimizning Uchtepa tumanida mazkur aksiya doirasidagi sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazildi. Ushbu aksiya davomida o'qituvchi va murabbiylar uchun 10dan ortiq tibbiy yo'nalishlarda elektrokardiograma, ultratovush tekshiruvi, raqamli rentgenografiya, multispiral kompyuter tomografiyasi, laboratoriya tahlillaridan bir vaqtning o'zida o'tish imkoniyati yaratildi. Hozirgi men bu aksiyani ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Nimagaki hozirgi paytda mana bitta joyi o'zida ham ko'z doktori, ham mamologlar ayollarimiz uchun anta laboratoriya ertalabdan kelib topshirishdi. Hammasi bepul, bitta joyda saqlangani bu juda ham bizga qulaylik yaratilyapti. Biz ishlab yurgan paytimizda sentyabr, oktyabr oylarida o'tilardi. Bu o'qituvchilarga ozgincha kasalligi chiqib qolsa, ish sifatimiz, ish jarayonlarimizga ta'sir qilardi. Hozir ayni muddao bo'ldiki, yoz oyida bo'lgani uchun o'qituvchilarimiz yangi o'quv yiliga o'zini sog'lig'ini tiklab, o'zgacha kuch-g'ayrat bilan o'quv yiliga tayyor bo'lib chiqishadi. Ba'zida sog'ligimizga bo'lgan e'tiborsizlik jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Tibbiy tekshiruvlar kasalliklarni erta bosqichda aniqlashi yoki turli patologiyalarning oldini olishi bilan ahamiyatlidir. Aksiyada tibbiy ko'rikdan o'tdim. Bugungi laboratoriya tashxislarim natijasida menda kamqonlik tashxisi qo'yildi va shu tashxis yuzasidan ana shu poliklinikamizda tekinga dori-darmonlar berilyapti. Men ana shu dori-darmonlardan birini hozir tavsiyaga muvofiq olib, xohlasa vaqtida ichib, yangi o'quv yilida albatta kuch-quvvatga to'lib, sog'lom bo'lib, bolajonlarimizga, kelajak avlodga chiroyli bilimlar berishda davom etamiz. Sog'lig'imizni ko'rikdan o'tkazishyapti. Xursand bo'lib chiqdik. Daftar, kitoblar bilan ko'p ishlaganimiz uchun shu ko'zlarimizda ham charchash, xorg'inlik kuzatiladi. Shuning uchun mana ko'z doktorlarga ham chiqdik. Yangi o'quv yilini o'zimizning sog'lig'imizni tiklash bilan boshlayapmiz. O'qituvchilarimiz har doim tibbiy ko'rikdan o'tishar edi, lekin ularni sog'lomlashtirish jarayonlari deyarli amalga oshirilmas edi. Tibbiy ko'rik ko'rikligicha qolib ketardi. Mana hozir ular iyul oyida o'tiladigan bu tibbiy ko'rikdan keyin barchasi sog'lomlashtirish jarayonidan qamrab olinadi. Ya'ni ular ambulator shaklda ana shu poliklinikaning o'zida kunduzgi statsionar sharoitida tumandagi, shahardagi yirik klinikalarda davolanay oladi. Ular respublika ixtisoslashgan markazlarida ham davolanishi mumkin bo'ladi. Aksiya davomida umumta'lim maktablarining 510 ming nafar pedagoglari, 29 420 ta maktabgacha ta'lim tashkilotida faoliyat yuritayotgan mutaxassislar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklardan o'tkazilishi rejalashtirilgan.